eltuzga bir biridan mustaqil manbalarning xabar berishicha taniqli tadbirkor el orasida salimboyvachcha deb tanilgan salim, salim abduvaliyev oxirgi paytlarda sobiq bokschi saidazim saidaliyevni toshkent shahriga smotряши qilib qo'yishga urinmoqda yangi 2023 yilga kirish arafasida salimboyevachcha o'zbekistondagi yagona for zаkо baxti tashkentskiydan saidaziz saidaliyevni toshkent shahri bo'yicha smotrяий qilishga dabro berishni so'ragan biroq baxti tashkentskiy jinoyat olamida yaxshi nomga ega bo'lmagan saidaziz saidaliyevga bunday vazifani ishonib topshira olmasligini bildirgan

asli toshkentning tibbiyot shaharchasidan bo'lgan saidaziz saidaliyev jinoyat olami vakillari orasida saidaz medgorodok laqabi bilan tanilgan o'g'irlar tushunchasi bilan yashaydigan shaxslarning aytishicha saida medgoradok jinoyat olamida 5 yil muqaddam sobiq MMA jangchisi marhum To'rayevga jarohat yetkazganlar tashkilotchisi sifatida tanilgan murodxon to'rayev 2018 yilning 26 noyabrida toshkent savdo markazi yaqinida bir guruh hujumchilar tomonidan sonidan ikki marta pichoqlangan edi iltuz manbalari mazkur hujumga ikki sportchi o'rtasida toshkentda ta'sir kuchini kuchaytirish uchun qonli raqobat mavjud bo'lganini aytishadi bir necha oy o'tib bir qancha shaxslar javobgarlikka tortilgan esada saidaz medgaradok jazodan qutulib qolgan edi eltuz insayderlariga ko'ra Said saidaziz saidaliyev murodxon to'rayevga hujum qilishni parijdan turib boshqargan murodxon to'rayev mazkur hujumda omon qoldi biroq oradan salkam 3 yil o'tib 2021 yilning 19 iyul kuni bo'stonliqda sodir bo'lgan avtohalokatda vafot etdi ushbu hodisa saidaz medgorodok obro'siga putur yetkazdi lekin eltuz manbalariga ko'ra baxti tashkentskiyni o'z yaqini salim abduvaliyev iltimosini rad qilishiga saidaziz saidaliyevning xonto'rayevga qilingan hujumda ishtirok etgani emas balki uning yomon reputatsiyasi sabab bo'lishi mumkin Saydas dindorlar bilan oshqatiq bo'lib yuradi u dindorlar orasida mashhur abror muxtor ali diniy bloger abror abduazimov bilan juda yaqin ko'pchilik shu jumladan varovskiy mir vakillari ham ikkalasi birga salafiy va vahobiylarni tutib berishda huquq tartibot organlari bilan yaqindan hamkorlik qiladi deb o'ylaydi bundan xabardor bo'lgan baxtiy tashkenskiy shaharga qarashni Saidazga berib qo'yishni istamaydi dedi eltuz manbalaridan biri elduzning yana bir manbasi saidaziz saidaliyevning noan'anaviy jinsiy orientatsiyasi haqida gap so'zlar tarqalgan abror muxtor ali bilan yaqin aloqada bo'lishini hayratlanarli hol deb biladi vоровской мирda geylarni petuh deyishadi va ularga nisbatan o'ta salbiy fikr shakllangan abror muxtor alining noan'anaviy jinsiy ozchilik vakili ekani haqida o'zbekistonda uz uzun quloq gaplar tarqalgan shunga qaramay воровской мирda o'z joyini topishga intilayotgan said azizning diniy bloger bilan og'iz burun o'pishib yurishi hayratlanarlidir aftidan baxti tashkenskiy bu holatga ham e'tibor qaratgan dedi el manbasi diniy bloger abror abduazimovning o'zi ham o'zining uz strimlaridan birida said aziz uning bratishkasi ekani u uchun turib berishini faxrlanib aytgandi said aziz eng yaqin bratishkam qonga qon jonga jon eng yaqin fidoyi o'rtog'im meni ukam meni said aziz zalda birga shug'ullanamiz saidazi uchun turib beraman men saidaziz man uchun ham turib beradi yana nima kerak saidaziz saidaliyev abror abduazimovga uning sobiq biznes sherigi toshkentlik tadbirkor Nosim ergashevning o'nlab do'konlarini tortib olib bergani ishoniladi sardor saidaliyev salim abduvaliyev bilan juda yaqin aloqalarga ega u salimboyning toshkentdagi oq uy mahallasidagi hovlisiga tez tez tashrif buyurib turadi salim abduvaliyevning o'zi 6 yil muqaddam o'zbekiston milliy olimpiya qo'mitasi raisining o'rinbosari lavozimiga saylangan edi xalq orasida salimboyvachchi haqida ziddiyatli fikrlar mavjud jumladan u jinoyat olamiga aloqador deb ko'rinadi amerika qo'shma shtatlarining o'zbekistondagi sobiq elchisi diplomatik yozishmalarda uni o'zbek mafiyasi bo'ssi deb atagan salim abduvaliyev 1997 ming to'qqiz yuz to'qson yildan buyon o'zbekiston sport kurashlari assotsiatsiyasiga ham rahbarlik qilib keladi prezident uni ikki yil muqaddam o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sport ustozi unvoni bilan taqdirlagan eltuz manbalariga ko'ra so'nggi kunlarda salim abduvaliyev saidas medgokni o'zbekiston boks federatsiyasi toshkent shahar bo'limiga boshliq qilib qo'yishga intilmoqda aftidan salim abduvaliyev faqat uning o'ziga quloq soladigan va uning izmidan chiqmaydigan bir shaxsning toshkentda razборшик bo'lishini istaydi eslatib o'tamiz bu iddaolar ilduzning bir biridan mustaqil manbalariga oid elduz o'zbekistondagi jinoyat olamiga yaqin shaxslar hayotiga oid voqealarni yoritishda davom etadi biroq bu bilan jinoyat olami hayotini targ'ib qilish maqsadini ko'zlamaydi ko'rsatuvlarimizni kuzatib boring kanallarimizga obuna bo'lishni unutmang